Yusuf aka, master klassimiz bo'yicha ikki og'iz gapirib bersangiz aka, nimalar oldingiz? Ancha yangiliklar bo'ldi. Marmarinoda ko'rdik, bilmaganlarimizni o'rgandik. Ancha-muncha Traventinga o'xshagan narsa ekan, u undan ham chiroyli, ham yumshoq ekan. Master klassdan xudo xolasa yangiliklar oldik. Yangi ochilgan do'konga xudo xolasa yangiliklar kelib qopti. Shuni ko'rgani keldik. Ishlash jarayonlarini ko'rsatishdi, mahsulotni ko'rsatishdi. Kelajakda hamkorlik qilib, xudo xolasa ishlash rejalashtirib turibmiz endi xudo xolasa. Master klassdan avvalo o'zimizga bo'lgan kerakli bo'lgan ma'lumotlarni bildik. Misol mana ishlatayotgan narsalarni qanaqa qilib ishlatilishi, yangiliklarni o'rganib bilib oldik.